Assalomu alaykum Sho'rchi traktor bozorini kuzatuvchilari. Mana sizlarga Xachirga va 28 ga tushadigan satellit olib qo'yganman. Qisqacha ko'rsatib o'tib ketaman. Mana orqa tarafi. O'ta tiniq turibdi satellitimiz ham. Xachir 28 ga tushadi bu satellit. Ko'rishingiz mumkin. Suplarini. Xo'sh, bu narxiga keladigan bo'lsak, pastga nomer qoldiraman, bemalol aloqa chiqib so'rashlaringiz mumkin. 24/7 aloqadamiz. Bemalol manzil Sho'rchi tumani, Surxondaryo viloyati Sho'rchi tumani manzil. Ko'rishingiz mumkin. Bu Xachirdan chiqdi bu. Ko'rishingiz mumkin. Katilmagan hech qayeri. Keyin bizda 28 ga orqasiga zadmos ham olib qo'yganmiz sizlarga. Xachirga ham tushib ketadi bemalol. Zadmos qo'yaman desa agar. Xo'sh, bu zadmos narxi 4,5 million deyapmiz, kami bor. Satellitga lekin вообще gap yo'q. Chiroyli satellit turibdi. Mana. Suplari.